Assalomu alaykum. Milliy seriallar. Keyingi vaqtlarda efirlarda qo'yilayotgan seriallar haqida salbiy fikrlar bildirilmoqda. Va afsuski, ular asosli tanqidlardir. Hattoki ayrim seriallarni milliy deyishga ham tilimiz aylanmaydi. Asosiy vazifasi teleseriallar yaratish bo'lgan O'zbek telefilm studiyasi mahsulotlari esa har holda seriallar ishlab chiqarish talab va qoidalarga javob beradi. Ssenariylar badiiy kengash tasdig'idan o'tgach, suratga olish uchun ruxsat beriladi. Shu kunlarda O'zbek telefilm studiyasida 4 serial ishga tushgan. Bular Daraxtlar qo'shig'i, Dil ozor, Ustoz va Malak seriallari. O'zingizga yaxshi ma'lum, pandemiya tufayli bu seriallarning suratga olish ishlari to'xtatilgandi. Lekin ayni kunlarda ayrim ijodkorlar suratga olish maydonlarida. Karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda ishlamoqdalar. Rejissyor Xurshid Hasanov boshchiligidagi ijodiy guruh ham shu kunlarda Oqtoshda Malak teleserialining suratga olish ishlarini davom ettirmoqdalar. Так, мотор. Есть. Так, это Райхан. Mana azlarim katta serialga qo'l urgandik. Bu serialni qishda boshlab yuborgandik. Serialimizning nomi Malak. Mana ustoz san'atkorlar bilan birgalikda ishlayapmiz. Bosh rejissyorimiz Xurshid Hasanov. Juda ham yaxshi bir guruh yig'ilgan. Mana hozir Oqtoshga kelib, mana hozir birinchi epizodimizni boshlayamiz. Mana Gulchehra Jamila, mana sevimli ustoz san'atkorlardan, mana onajonim o'g'lingizlar, ikkinchi bosh qahramonimiz, vodiyli xalqimiz sevgan san'atkorimiz Oyfosh opalar. Gulchehra opa. Voy xudoy, bugun eng xursand bo'lgan kunman. Sabab men yana o'zimni guruhim bilan yana uchrashdim. İlahim bu har kuni tanga og'ir dard kasallar orqada qolgan bo'lsin. İlahim yo'limiz yorug' bo'lsin. İlahim shu seriallar amaliy solimini oxirigacha yetkazilik. Yana xudo xolasi boshqa seriallarda ham yuz ko'rishilik. Men ketma-ket bo'ldi, juda baxtliman. Xurshid jon bilan ishlayotganimga. Bundan oldingi farishtada birga ishladik. Buni qarangki, bir farishta, biri malak. İlahim hamisha yaxshi farishtalar atrofimizda bo'lsin. Chunki men yana nima qursam-a, o'z kursdoshimni bo'lgan ishlatdim. Oysha bilan biz to'g'ri birga tahsil olganmiz institutda. Ba'zi bir xil ko'rishib turardi zamona bugun endi qarangki, mana shu serialni munosabati bilan yana ko'rishib turman. Ilohim hamisha hammani atrofida eng kerakli, yaxshi, ochiq ko'ngilli insonlar bo'lsin. Men guruhdagi hamma yigitlarga, Xurshidjonni o'zlariga muvaffaqiyat tilayman. Keyingi ishlarida ham hamisha o'z ko'nglidagi ish ko'rishsin. Bu qilingan suratga olingan filmlar hammaga nasib bo'lsin, manzur bo'lsin. Mana yana uchrashganimdan juda ham xursand bo'ldim. Mana vodiydan kelib chiroyli malak serialida qatnashyapman. Bu jonlarni o'ynayapman. Bu jondan boshlaymiz. Bu jonda o'ynaymiz. Mana Xurshidjon bilan ikkinchi bor ishlayapmiz. Otalar sizga tillashganlik Rano xonim sizdami? Rosa issiq kunlarida holati juda yomon bo'lgan o'sha vaqtda. Bir zumda bir yil o'tdi. Bir yil o'tdi. Mana yana diydor ko'rishdik. Iloyim shu qilayotgan ishlarimiz Malak seriali chiroyli yaxshi chiqsin. Dunyo yuzini ko'rsin. Juda xursandmiz uchrashganimizga. Iloyim omadlarimiz bersin. Yurtimiz tinch, osmonim musaffo bo'lsin. Mana bu koronavirus iloyim yo'q bo'lib ketsin. San'atkorlar uchun ijodimiz hamisha gullab tursin. Rahmat, rahmat. Salomat bo'lingiz. Fayzini bersin. Fayzini bersin. Iloh amin. Urg'ilaga kech. Bir qoshiq qonimizdan keching deb
Geldik boşa gel. Bizi geçireyim. Aybımızı kandolamız. Günahlarımızı geçiriş için ne maklıdır siz? Hamısını kılamızın için. Ha. Oh. Akam rahmetli hazır hayat bulgenleri de aldılarına salıp kuygen bulardılar bizden. Ay bizden orgeli. Şimdi ne mi bulsa ham yapımızda geçtim. Oy. Ha kuyun amması. Hamı yapı geçtim. Melek hamısını aydı. Malak teleserialining suratga olish maydonlarida ish jarayonlari xuddi avvalgidek kechayotganmikan yoki karantin bo'lgani uchun qandaydir noqulayliklar yoki qiyinchiliklarga ijodkorlar duch kelmoqdamilar? Mana mehmonga keladigan joyimizni suratga. Men ikkinchi bor ishlayapman hozir. Xurshid Hasanov rejissyorligida. Rayhon tayyormisiz? Judayam men uchun yaxshi ketyapti ishimiz. Ham rejissyorlik, ham operator ishlari. Umuman bizni butun guruhimiz judayam inonli bilan ishlayapti. Opa nima endi ular ajrashib ketishadimi? Katta rahmat. Shunaqa voqealarni eshitib, ergidek kim ham kelmay qoladi-da. Madi, qo'ysang-chi. Hamma unaqa emas-ku. To'g'ri. Qishloqdagi xotinlar gap tarqatibdi. Malakni yerib qo'yib yuborganligi ishyapti ekan. Suratga olish jarayonlari juda ham chiroyli tarzda ketmoqda. Ayniqsa karantin davrida nima deydi, hamma qoidalarga rioya qilgan holda unumli mana shunaqangi ish bilan band bo'lish menimcha hamma ishchilarga ajoyib bir zavq bag'ishlayapti desam xato bo'lmaydi. Serialimizda Malak asosiy qahramon, ya'ni haqiqiy o'zbek ayoli timsolini o'zida aks ettirgan bir qiz. Yoshligi ham, nima deydi, turmushga chiqqandan keyingi hayot ham juda ham bir turli xil voqealarga achinarli, juda ham bir chidab bo'lmas, qanaqangidir juda ham bir tashvishli voqealarga to'la bo'ladi. Bunaqa holatda odamlar, ayrim insonlar bor, chiqib keta olmaydi vaziyatlardan. Bunaqa vaziyatni, bunaqa sinovlarni ko'tara olmaydi. Qiz mana shu qiyinchiliklarni judayam bir chiroyli tarzda yengib o'tadi. O'zini sabri bilan, o'zini tarbiyasi bilan, qolaversa o'zi tug'ilib o'sgan qishloqdagi insonlarni sha'nini himoya qilgan holda ham kerak bo'lsa o'zini qurbon qilib bo'lsa ham harakat qiladi. Mana shu hayotda chiroyli yashab o'tishga hech kimga zarar keltirmasdan, aksincha hammani xursand qilib, hammaga qanaqadir foydasi tegib, hammaga nima deydi, xursandchilik, ozgina bo'lsa ham xursandchilik baxsh etib yashashga kerak bo'lsa sevgisini ham qurbon qiladi. Mayli bu jon. Mayli, buyurtmangiz qabul qilindi. Shu qishloq atrofiga tushamanda. Yaxshi. Salom soling. Salom soling. Qishloqni orasida aylanib yuraman sizlar. Qo'lingni almashtir. Uyga kirib, kiyimingni almashtir. Bu narsa yeb ol. Bu narsa yeb ol. Qorning ham och qolib qolgandi. Xo'p, bu jon hozir. Mana yana ishda davom ettiryapmiz. Bo'stonlik rayonida, Oqtoshda. Malak filmini yana ijodiy jamoamiz bilan birgalikda qizg'in davrda ishlab kelyapmiz. Mani Xurshidjon chaqirib, Oysha opa, shu Malak serialida sizga bir bu jonga o'xshagan ona bu roli bor. Shuni sizda ko'rdim deyishdi. Mayli dedim, keldik. Mana shu bilan shu Malak serialida bu kamtarin, hokisor, mo'min nabiralarni yaxshi tarbiyalagan haqiqiy o'zbek qishloq ayoli rolini o'ynayapman. Assalomu alaykum, buvilarni yaxshi, nima qilyapsiz? Va alaykum assalom, buvilarni chiroyligi, idish tovolam chiroyli qilib yuvib qo'yapman. Buvi, o'zim yuvaman ku idish tovoqlarni. Sizga qolibdimi choynak berib yuvib o'tirish? Ha, bekor ham o'tiribmanki bolam, o'shaning uchun yuvib qo'yay dedim. Bu nega bekor o'tirasiz? Ana quysin, buvining oldiga boring. Yangi kelinni qo'lidan choy iching. Hozirgina o'sha joydan keldim. Kelin bechora biram chiroyli salomlar qildi, biram chiroyli salom. Havasim keldi. Malakni esladim. Hay, Malakni esladim. Shuning uchun har xil kiyimlar kiyib, kuyov tomonga salom qildim. Kiyimlarni kiyib salom qilganini ko'rolmadim, bolam.
İlahım şu kışlardan başka cöyge düşmeyin. Seni çiraylı salam kıyanlarını görsem armağanım yok idi kızım. Mali bu ucağın büyütmengiz kabul kılındı. Şu kışlak atrafı geç hemen. Kışlak oralap gelin salam kılayım. Aylanayım yürüyün. Güzel tavırsa kız oğlum yürüyün. Tavaşa kılıp yanım. Bu bakma donalı kımayın da. Tesli kıyımlarını geçirip. Bu nasıl yuvar? Bu nasıl yuvar? Konuyun aç kapıda geldim bana. Hop. Hop ucağın hazır. Bu birinci Kuşit Hasanlık'ın Malak'ın omni serialı. İlk debut serialım. Oldun hiç çıkını kaçırın kolay kinolar bulmaya. Şu birincisi serial nasıl bugünken. Cüdayan Kumlak, Şok Şaddat kız. Bu canısını erke dayı. Kışlağdı şu erke kızdı. O burasını yarat verişke hareket hali yapan. Hazırdı. Yığılı bir yan sahnesi var. Kanakadır. Anglaşmacılı sebep olup yığılıp bu canım oluyor. Gelip yan sahne var. Şu sahnede az yine kıyınçılığı oldu. Yok o gün sahnelerde yakışı. Bu serialda bana kursan kılır gen tamamı tam uzun ama şu kesin ustaları cerkılın gen kalkın sevimli aktörleri iştirak edildi şu serial fazla onun yaptı. Mange yüklengen rol şu baş kahraman Malek kaynanasını cüret olman ve bir gelikte partnerim bana sevimli hurmatga sazovor bo'lgan xalqimiz eng sevimli aktrisasi Gulchehra Jamilova meni onam o'ynayaptilar. Bu ustozi juda ham yaxshi ko'raman, bulardan juda ko'p narsalar o'rganyapman bugungi kungacha. Malaka xonadonida syomka jarayoni bo'lib o'tyapti. Barcha boshqa seriallarga nisbatan ancha sifatli ish jarayoni, chunki o'sha kameralar qo'yish sifatli chiroyli qo'yilmoqda. Kunida mayli 3-4 epizod bo'lsa, lekin har taraflama o'yla ijod qilib, tekstda yodlangan holatda chiroyli bir ijod bo'layotganligidan men juda xursandman. Endi qo'shiq qonimizdan kechirib keldik. Qani qo'yingchi? Ba'zi hollarda suratga olish maydonlarida ssenariyga o'zgartirishlar kiritiladi yoki bo'lmasam improvizatsiya qilishga to'g'ri keladi. Xo'sh, Malak serialida ham xuddi shunday vaziyat bo'lmoqdami yoki hammasi reja asosida ketmoqdami? Ishlash jarayonida albatta aniq tiniq yozilgan ssenariylarga asoslangan holda ishlayapmiz. So'zlarimiz, tayyor tekstlarimiz hammasi mavjud, hammasi professional tarzda. Bu nima deydi, suratga olish jarayonida eng katta plyuslardan biri, chunki ko'p kuzatamiz hozirgi kunda hali tayyor bo'lmagan yoki bo'lmasam chala ssenariylar yoki umuman tayyor bo'lmagan ssenariylar natijasida ham kelib chiqayotgan seriallar bor. Xudoga shukr, bizni serialimiz unaqangi noprofessional nima deydi ish jarayonlardan ancha muncha yiroqda. Opa, assalomu alaykum. Men sizga zo'r narsa olib keldim. Nima? Hozir mana. Ssenariy bo'yicha rejissyorni ko'rsatmasi bilan ishlab kelyapman. Lekin ba'zi joylarda bir o'zimdan chiqqan holda, o'zimni kamtarona hokisor onalar ko'proq o'ynagan edi kinolarda. Yana shu ssenariyani biror narsalar qo'shishga harakat qilyapman. Opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima buncha hovliqasan? Ha, tinchlik, tinchlik. Hozir Anisa akani ko'rsatuv boshlanadi. Sen qayerdan bo'lsan? Umida bir qizlarga aytibdi. Umida? Ha, Umida bir qizlarga telefon qilib ko'rsatuvni ko'ringlar debdi. O'zi Umida bir Anisa akani yaxshi ko'radimikin? O'chir televizorni. Uni turqini endi televizordan ko'rishim qolyapti. Yo'q, bu nimaga? Tez o'chirgin Madina. Umuman ko'rma uni ko'rsatuvlarni bu yerda, eshitdingmi? O'sha Umidasi bilan qo'shmazor bo'lib ketmaydimi? Tez o'chir.
to'g'risini aytsam, har bitta sahnani o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Chunki qahramonimning hayoti meni hayotimga umuman teskari bo'lgan, nima deydi, voqealarga boy. Suratga olish jarayonini o'zida ham rejissyorimiz yanada boyitib, topshiriqlarni, vazifalarimizni yanada mukammal tushuntirib, yordam beryaptilar. Hamma bir yoqadan bosh chiqargan holda harakat qilyapmiz. Nima deydi, o'sha qahramonimizni to'laqonli tomoshabinga yetkazib berishga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men sizni tanidim. Siz meni tanimaysiz. Shunga to'g'ri yoningizga kelgandim. Akbarman. Anisman. Sizni butun O'zbekiston taniydi-ku. Ha. Umidaxon, yaxshimisiz? Salom, yaxshimisiz? Akbar aka, agar ruxsat bersangiz, Umidaxonni olib ketgani kelgandim. Mayli, aytib yurmaysiz endi. Umidaxon qishloqdoshim, shunga kim bilan ketayotgan ekan deb ko'ray dedim. Rahmat. Anisaga choy qilamiz? Yo, rahmat. Sizlar bemalol, yaxshi boringlar. Sağ ol. Xo'p. Ketdim Umidaxon. Hamma o'ziga yarasha o'ziga topshirib qo'yilgan vazifani a'lo tarzda bajaradi. Rejissyordan tortib oddiy nima deydi, chiroq ustalarigacha, operatorimizgacha, ayniqsa operatorimiz juda chiroyli kadrlar qo'yadilar. Bu ham bizni ilhomlantirib yanada nima deydi, rolimizni chiroyliroq ijro etishga harakat qilamiz. Har bitta inson, hattoki oddiy avtobus haydovchimiz ham o'zlarini o'rni bor, juda ham chiroyli tarzda hammasi tashkillashtirilgan. Hammasi issiq kunda chiroyli, aqlli bilan o'z vaqtida turib, o'z vaqtida hamma vazifalarni bajarib, juda ham jamoa chiroyli tanlangan ekan, hammasi aql. Demak, ijodkorlarning aytishicha, barcha tashkiliy ishlar ko'ngildagidek. Hamma narsa tayin. Avtotransportdan tortib, texnik jihozlargacha. Faqat ijodkorlar yaxshi, mazmunli va eng asosiysi ko'rimli serial taqdim etsalar bas. Juda ham qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman, chunki o'zimga qiziqarli, o'zim mazza qilib o'ynayman ssenariyni. O'qish jarayonida ham juda ham bir boshqacha qiziqish bilan o'qiganman. Boshqa ssenariylarni endi bir oylab, kimsa bir haftalab davomida o'qisam, bu ssenariyni tashlashgan zahot yo'q. Bir kun adashmasam, uzoq 2 kunda 60tadan oshiq serialni o'qib tugatganman. Juda ham boshqacha ishtiyoq bilan o'qiganman. Menimcha tomoshabinga ham qiziq bo'ladi va buning uchun biz harakat qilamiz. Chiroyli qilib rollarimizni o'ynab, siz aziz tomoshabinlarga yetkazib berishga. Bu serial faqat bir faslda iborat, mana hozir eshitishimcha 2-chi fasl bo'ladi, 3-chi. Juda ham ko'p qismga ega, nasib qilsa tomoshabinlar kamida yarim yil mobaynida bu serialga kuzatib, shu filmdan bahramand bo'lishadi. Barcha mana shu ijodkorlarga omad tilab qolaman. Sifatli, yaxshi ishlarni olib borishimizga hammamizga nasib qilsin. Qiziqarli serial. Har bir obraz oxirigacha yetkazib, o'sha yakuni ham bor, rivojlanadigan joyi ham bor. O'ylaymanki, tomoshabinlarga yoqadi. Так, мотор. Есть. Так, это Райхан.